Do'stlar, xo'p. Mana yangi joylar qildik. Penalar bu yoqqa o'tdi. Penalarning o'rniga. Hop, bu yoqqa mana lampochkalar. Odam ko'p qolar shunga jitchani. Mana tepalar, choylar. Точки. Mana yangi perlapkalar, mana narsalar tepaga chiqdi. Joylar ancha kengayib, mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Mana cho'tkalarni bu yoqqa o'tib, yog'ini bunday qilib, ana barini to'g'irlab, mana chiroyli qilib. Bu birinchi yangilik mana